harbiy xizmatchilarning ijtimoiy himoyasi doimo davlatimiz e'tiborida. Xususan, prezidentimiz qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni tashabbusi bilan harbiy tibbiy ta'minot tizimida olib borilgan islohotlar natijasida bugungi kunda yurt himoyachilari va ularning oila a'zolariga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilmoqda. Markaziy harbiy klinik gospitali hamda akademik Vosit Vohidov nomidagi respublika ixtisoslashtirilgan xirurgiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi shifokorlari murakkab buyrak ko'chirish operatsiyasini o'tkazishdi. 18 yildan ortiq vaqt davomida harbiy xizmatni o'tab, rezervga bo'shatilgan serjant Shuhrat Ziyotovda tibbiy tekshiruvlardan so'ng o'tkir buyrak yetishmovchiligi mavjudligi, tezkor jarrohlik amaliyoti zarurligi xususida xulosa berildi. Mudofa vazirligi bu bemorimizni o'zi qaramog'iga olib, bepul gospitalga yotqizdik. Dori-darmon bilan kerakli sarflanadigan tibbiyot buyumlari bilan hammasi bilan ta'minlab, harbiy tibbiyotda tarixda birinchi marta transplantologiya, buyrak transplantatsiyasi o'tkaziladi. Bunda bizda yuqori malakali mutaxassislarimiz, harbiy shifokorlarimiz yaqindan qatnashib, o'zlarini bilimlari, intellektual salohiyatlari, boy tajribalari bilan bemorimizni yaxshi operatsiyadan keyin oyoqqa tiklashda o'zlarini kuchlarini, mehnatlarini ayamaydi. Bemorning turmush o'rtog'i Mushtariy Murodova esa donorlik qildi. Bir necha soat davom etgan buyrak ko'chirish amaliyoti muvaffaqiyatli o'tdi. Markaziy harbiy klinik gospital tarixida birinchi marta buyrak transplantatsiyasi operatsiyasi bajarildi. Bemorimiz oxirgi 5 yil davomida doimiy gemodializ olib yurishga majbur bo'lgandi. Bugungi bajarilgan operatsiya tufayli bu bemorimiz bunaqa mashaqqatlardan qutuladi, xolisa sog'lig'i yaxshilanadi. Kasallik ahvoli yaxshi. Harbiy gospital yuqori texnologiyali operatsiyani qilish uchun hamma sharoit paydo bor. O'ylaymanki, kelajakda ham shu operatsiya albatta amalga oshiriladi. Aytish kerakki, jarrohlik amaliyotini o'tkazishda zarur bo'lgan barcha dori-darmonlar, kerakli muolajalar Mudofaa vazirligi tomonidan bepul ko'rsatildi. Hozirda ikkala bemorning ham ahvoli yaxshi. Harbiy gospitalda xizmat qiladigan har birta xodimlarga katta rahmat. Hamma narsa yetarli. Mana hozir operatsiyadan keyingi holatimni ko'rib turibsiz. Kayfiyatim ham hamma narsa joyida. Oilamning ham holati yaxshi, o'zimning ham holatim yaxshi. Xudoga shukr. Shifokorlar ko'rsatganimizga xo'jayinimga buyrak almashtirish jarayonini amalga oshirishni tavsiya qilishdi. O'zimga shunday qaror qildimki, buyragini beraman deb xo'jayinimga. Mudofaa vazirligiga murojaat qildim. Harbiy gospitalda joylashtirdilar. Keyin hamma sharoitlarni taxlab intilavzaga, birasan 2-chi kundan yurishni boshladim. Harbiy shifokorlarimizga minnatdorlik bildiraman. Hozir holatim yaxshi. Endi xudo xohlasa, bundan keyin sog'lom hayotga qaytamiz. Farzandlarimizni o'qitib, birga tarbiya qilmoqchi biz. Bugun shifo topgan Shuhrat Ziyodov va uning turmush o'rtog'i to'liq tuzalib ketguniga qadar malakali harbiy shifokorlar nazorati ostida bo'ladi. Albatta, harbiy tibbiyotda erishilayotgan yutuqlar, amalga oshirilayotgan islohotlar sabab bugun qo'shinlarning tibbiy ta'minoti samaradorligi yanada oshdi. Og'ir bemorlar va jarohatlanganlar shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatishda, avia tibbiy evakuatsiyaning dolzarb masalalariga bag'ishlangan ilmiy amaliy anjumanda ham shu xususda fikr mulohazalar yuritildi. Davolash evakuatsiya tadbirlarini amalga oshirishda havo transportidan samarali foydalanish orqali tibbiy yordam ko'rsatish bosqichlarini qisqartirish bemor va jarohatlanganlarning hayotini saqlab qolishda muhim omil ekanligi nazariy va amaliy jihatdan ko'rib chiqildi. Jabrlangani ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam bosqichiga tezroq olib kelish hozir dolzarb muammo bo'lib turibdi. Jang maydonida shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa, albatta shu taktik etapdan vertolyot va samolyotlar yordamida nuqtaga bosqichlardan o'tib kelmasdan kasal taktik bo'g'indan ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam bo'g'imiga tezroq olib kelishimiz mumkin. Nazariya va amaliyot uyg'unligida o'tkazilgan mashg'ulotlar davomida bemorlarning hayoti va sog'lig'iga xavf soluvchi har qanday omillarni bartaraf etish, uni tezroq safga qaytarishda yagona yondashuv asosida eng maqbul usul va uslublar amaliyotga tatbiq etishga kelishib olindi.